5 yosh edim, o'qimoqchi bo'ldim namoz. Sura yodlash masalasi qiynardi biroz. Shunday qilib o'tdi qishi, o'tdi bahor, yozi, menga erta ekan deya bo'ldim benamoz. O'ynab kulib qarshiladim 10 ta bahorni. Ertayu kech cho'mildik zeriktirmay anhorni. Joy namozni chetga surib tutdim dutorni. O'yin bilan o'tdi kunim, bo'ldim benamoz. 20 yosh kelib qoldi bo'lib mehmon. Iymon emas yuragimga ishq bo'ldi sulton. Yor vasliga yetay deya sarson sargardon. Ishq o'tida kuyib yonib bo'ldim benamoz. 40 yoshimni qarshi oldim to'kib savlat. Yilday ishdim to'play deya moli davlat. Do'stlarim juma namozga masjidga yur desa, dedim yo'qdir fursat. Bu dunyoning dardiga bo'ldim benamoz. 60 bahor o'tdi 60 kun misol. Qarang aziz umrim bo'libdi uvol. Ibodatga turay desam yo'qdir majol. Bu dunyodan ketadigan bo'ldim bo'lib benamoz. 80imga dard to'shakka qo'ydi joylab. Qo'l oyog'im qimirlamas yillab oylab. Hayhot, o'lim farishtasi turar poylab. She'r o'tirasizlar. Bu dunyodan o'tadigan bo'ldim bo'lib benamoz. Xossatan rahmat. Yigitlar ketib qolaysizlar. Xossatan bu she'rda aytganni boisi azizlar.